Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmohullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darslarimizda so'ngida tibb ilmini o'rganishga rag'batlantirish mavzusida so'z yuritgan edik. Bugungi darsimiz tabibga xizmati uchun haq berish. Haq deganda mukofot, qo'l haqqi deymiz. To'lov qilish bir xizmat haqqini berish mavzusi. Bugun 29-yanvar 2021-yil juma. Tabibga uning xizmati uchun haq berish, mukofot berish mavzusida Imom Suyuti rahimahulloh Abu Said aytadi deb mavzuni ochadilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalaridan biri, demak, oilasi bilan safarda, sayohatda bo'lib, bir uzoqroq bo'lmagan arab qishloqlaridan biriga borib qoladi. Ushbu qishloqdagi aholi bu kelgan sayyoh yoki musofirlarga biror bir yordam ko'rsatishmadi. Tuyalardan tushishiga yo bo'lmasa bir taom taklif qilishmadi. Shunday bo'ldiki, ushbu qabilaning bir mo'tabar kishilaridan birini ilon chaqib oldi. O'sha qishloqdagi bir kishini ilon chaqib oldi. Shunda o'sha qishloqning aholisi Rasululloh alayhisalomning sahobasiga va shu yo'lovchilarga kelib so'rashdi. Sizlar ushbu ilon chaqqanda o'qilaydigan biron bir kalima, biror bir duo bilasizlarmi deyishdi. Dam solishni bilasizlarmi degan ma'noda. Shunda ular javob berishdiki, sizlar bizga yordam berishga shoshmadilaringiz ham, bizga bir taom ham taklif qilmadilaringiz. Shu sababdan biz sizlarga toki bizga bir shuning haqqini, bir mukofotini bermagunlaringizcha yordam bermaymiz deyishdi. Ya'ni sahobalar. Shunda javob qaytarishdi. Shunda ushbu qabila egalari bir nechta qo'y olib kelishdi. Evaziga mana shu, demak, bizning, demak, mo'tabar kishimizni bir davolab beringizlar deb. Shundan so'ng o'sha sahobiyga va ular bilan birga bo'lgan sahobalarga o'sha ilon chaqqan erkak kishini olib kelishdi. Shunda ular sahobalar ochuvchi sura, Qur'onni ochuvchi Fatiha surasini o'qiy boshlashdi. Shuncha shu darajada o'qiy boshlashdiki, to o'sha erkak kishi tuzalmaguncha o'qishni davom ettirishdi va oxir oqibat o'sha kishi shifo topdi. Rasululloh alayhisalomning sahobalari qo'ylarni olishdi. So'ng Rasululloh alayhisalomga bo'lgan voqeani so'zlab berishdi. U zot bobarakot javob berdilarki, bu narsani shifo bo'lishiga, ya'ni o'sha surani o'qib dam solish shifo ekanligini sizlar qayerdan bildilaringiz? Kim sizlarga aytdi? Degan ma'noda retorik so'z savol berdilar-da, yengizlar, ya'ni bu qo'y halol hisoblanadi. Yengizlar, menga ham bir qismini olib kelingizlar dedilar. Ushbu hadis Imom Buxoriy rahimahulloh va Imom Muslimlardan kelgan. Mana ko'rib turibmizki, mana shu shifo bo'lishiga sababchi bo'lgan, hattoki Qur'on o'qib bo'lsa ham shifo ulashgan, ya'ni shuni shifo topishiga sababchi bo'lgan kishilar buning mukofotiga qo'y olishdi, hattoki buni Rasululloh alayhisalom ham iste'mol qildilar. Boshqa lafzga ko'ra o'sha qabilaning aholisi aytadiki, sizlarda biror bir dori vositasi bormi deb so'raydi avvalida. Va u ularga javob beriladiki, ha, bor. Faqat biz uni sizlarga bermaymiz, toki sizlar bizga shuni haqqini to'lamasalaring deyishadi. Ushbu lafz Abu Davudda kelgan. Mana hattoki, demak, bu kabi javob bersa ham joiz desak adashmaymiz. Boshqa yana bir lafzga ko'ra
U lafz ham Abu Davud'da keladi, quyidagicha keladi. Bir necha kunlar davomida o'sha ilon chaqqan kishining ustida ertalab va kechqurun Qur'onni ochuvchi sura o'qildi. Qur'ondan dam solindi. Shunda qachonki biz tugatganimizda, qachonki shu dam solish tugaganida o'sha bemor barcha suvlagini jamlab tufurdi, chiqarib tashladi va o'zining dardidan xuddi yugandan qutulgandek qutuldi. Endi arqon bu yerda otning old oyog'ini bunday bog'lab olishda ishlatiladigan bir yugan nazarda tutilgan rus tilidagi so'zda o'shandan osonlikcha qutulgandek bo'ldi dedi deyilmoqda bu yerda. Mana demak har bir narsaning o'zining vaqti bor ekan, davomiyligi bor ekan. Bu yerda mana ko'rib turibmizki, bitta da emas, balki ertalabu kechqurun 3 kun davomida o'qilgandan so'ng oxirida osonlikcha bir vaqtda qutuldi qo'ydi. Mana shu ma'no. Yana boshqa lafz ham bor ekan, u yerda aytiladiki, ular o'sha erkakni olib kelishdi. U biroz alaqsirab turardi yoki xuddi aqldan ozganga o'xshab turardi. Qo'l oyoqlari bog'langan edi deyilgan. Demak, bizga balki qorong'udir, aniq emasdir o'shani haqiqatdan ilon chaqqanmi. Nima bo'lganda bu xuddi bir jin tekkanga o'xshagan holatdir balki. Uni balki ilon chaqqan deb o'ylashgandir. Ilonni ko'rgan bo'lsa, darhaqiqat chaqqandir ham. Agar og'riq uning bir nima deydi zaharidan inson mana shu holatda alaqsirab turgan bo'lishi mumkin. U biron bir zarar yetkazib qo'ymasin deb qo'l oyoqlari bog'langandir. Nima bo'lganda ham fakt deymiz, fakt, ya'ni aniqki bemor mana shunday bir aqli tomondan biroz o'sha jinni sifat bo'lib turgani va qo'l oyoqlari bog'langani keltirilmoqda. Boshqa yana bir lafzga ko'ra ular o'sha qabila davolagani uchun sahobalarga, o'shalarga 100 ta qo'y berishdi deyiladi. Mana. Demak, bir nechta qo'y emas, 100 ta qo'y deyilgan. Demak, lafzi ham kelgan ekan. Ummul Qur'on, ya'ni Fotiha surasi bu yerda eng foydali suralardan biriki, barcha zikr qilinadigan retsitatsiya degan so'z bor rus tilida, retsitatsiya takror qilib o'qiladigan narsa deyiladi. Bu yerda shu zikr desak, mana shu zikr suralar ichida eng foydalisidir deb keltiradi muallif. Zero u ushbu Allohning so'zlarini ichida Allohga, yakka Allohning o'ziga, uning o'zigagina ibodat qilishga va o'zidan madad so'rashga chorlovchi so'zlari bo'lgan oyatlar bordir. Shuning uchun buni qaysi vaqtda aniq bir joyda o'qish shifo berishi haqida Alloh taolo ushbu suraning 4-oyati "Sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in." Mana shu oyat bu yerda eng muhimi deb muallif keltiradilar. Shu yerda Ibn Qayyum al-Jawziyning rahmatullohning "Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in" deb nomlangan kitoblari ham yodimga keldi. U zot qalb kasalliklarini davolashda mohir olimlardan bo'lib yetishganlar. Hattoki ustozlari Ibn Taymiyani ham qalb kasalliklarida o'zib o'tganlar deyishadi. Mana shu nomda u aynan Qur'oni Karimning Fotiha surasining 4-oyati bilan nomlangan kitoblari yodimga keldi. Davom etamiz. Imom Suyuti rahimahulloh davom etadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Qur'on oyatlarini ba'zi bir dam solish, ba'zi bir so'zlar bilan, zikrlar bilan o'qish aslida shirk hisoblanadi. Mana bu yerda juda muhim narsa kelmoqda.
Mana shu oyatlarni o'qishni ma'lum bir boshqa bir so'z iboralar bilan aralashtirib o'qish aslida shirk, shirk hisoblanadi. Buning sababi shundaki, buning mohiyati bu holatda mana shu zikr qilish, shirk amalini qilish oyatlarni o'qish bilan bog'liq holatdek ko'rinadi. Assotsiatsiya deyiladi, o'sha bog'liqlik bordir. Va bu darhaqiqat mana shundaydir. Imom Suyuti aytadilar. Biroq qachonki Qur'on oyatlari o'qilganda shirk gunohi bajarilmasa, amal qilinmasa, aralashmasa, bunday holatlarda joiz hisoblanadi. Musulmon kishi uchun oyatlarni o'qib dam solish joiz hisoblanadi. Sharti nima ekan? Bunga shirk qo'shilmagan bo'lsa. Bemorning ustida oyatlarni o'qib, demak, unga shirk aralashtirmasa, bunga hech qanday bir monelik yo'q, bir qarshilik yo'qdir, dedi muallif. Mana bu yerda shirk eng katta gunohlardan biri bilamiz. Izoh uchun aytamizki, agar kimdir oyatlarni olib, uni yana bir boshqa bir so'zlarni qo'shib, ba'zilar turli xil irim deydi, yo bir shunaqa bir yangiliklarni, bid'atlarni kiritgan bo'lsa, yo bir qushnoch deydi bizda xalqda, dam solayotganday bo'ladi, lekin ular turli xil Qur'on va sunnatda kelmagan narsalar, turli xil demak shirk amallari bilan aralashgan bo'lsa, bu narsa nojoiz ekan. Agar faqat oyatlarni o'qib bemorni ustida dam solinsa, bu joiz ekan. Demak, jaholat vaqtida demak dam solish bo'lgan. U bir oyatda, bir hadisda keltirgandik o'tgan darslarda, jannatga hisobsiz kiradiganlar mana shunaqa dam soldirmaydiganlar deyilgandi. O'sha u dam solish, qanaqa dam solish? Aynan jaholatdagi, aynan shuni shu iboralar menga shifo beradi deb o'ylash. Allohdan shifoni so'ramasdan bunda mana shu oyatlarni o'zini demak shirk ko'rinishiga olib borish bu demak nuqson ekan musulmon kishi uchun. Demak, musulmon kishi faqat Allohdan so'raydi va uning oyatlaridan foydalanadi. Boshqa lafzga ko'ra deydi muallif, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, bir kishi Rasululloh alayhissalomning yoniga kelib aytdiki, ey Allohning rasuli, siz odamlarni ustida Qur'on oyatlarini o'qishni man etibsiz, lekin men turli chayon chaqishlarida aynan mana shu qayta qayta zikr qilish orqali insonlarni davolayman-ku, davolashim mumkin-ku, dedi bir kishi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam javob berdilarki, har biringiz kimiki o'zining birodariga yordam berish imkoniyati bo'lsa, albatta shuni qilsin, dedilar. Mana bu yerda ham biz javobni ko'rmoqdamizki, birodarga biz qo'limizdan kelsa, mana shunday zikr bilan ham yordam berolsak, yordam berishga Rasululloh alayhissalom chaqirmoqdalar. Demak, bu yerda qaytarmadilar. Rasululloh alayhissalom oyatlarni o'qishdan qaytarganligini o'sha inson aytmoqda. Lekin bu yerda Rasululloh alayhissalom aytmoqdalarki, keyinroq buni joizligini aytmoqdalar. Albatta, qo'ldan kelgancha yordam beringlar demoqdalar. Ha, o'qing deganlari yo'q, lekin yordam bering. Qo'lingizdan kelgancha yordam bering. Agar shu yordam bersa, o'qiyotgan oyatlar yordam bersa, shuni bajaring demoqdalar. Vallohu alam. Faqat e'tiqodni to'g'ri qilinsa, shu sharti bor. Muallif mana davomida aytmoqdalarki, balki ushbu qaytariq, vositaga bo'lgan qaytariq, haqiqatdan demak to'g'ri qaytariq, amal qilinadigan qaytariqdir. Chunki ba'zi insonlar o'ylashardiki, shifo aynan mana shu so'zlarning ketma-ketlik holatidan,
Mana shu so'zlarning kelish tabiatidan shifo bo'ladi deb o'ylashardi. Keyinchalik bu qaytariq olib tashlandi. Ya'ni Rasululloh alayhis solom avvalida demak qaytargan ekanlar, keyin bu qaytariq nahiy bo'lgan. Ya'ni nasx bo'ldi deyiladi-ku bir qaytariq. O'sha nasx bo'lgan. Qachonki islom va haq ilmni izlash insonlarda qalblarida mustahkam o'rnashgandan so'ng u zot boborakot mana bunday dam solishlarga, zikr qilishlarga demak ijozat berdilar, ruxsat berdilar. Shuni joiz deb aytdilar. Shu holatni inobatga olib u insonlar o'zlari shifoni faqat Alloh berishini anglashi sharti bilan. Mana bu ham juda muhim. Demak bu qaysi bir darajada istitoa ilmidan kelgan ma'lumotki, insonlar xalq ma'lum bir narsaga tayyor bo'lgandan so'ng bir narsani demak joiz qilish, ungacha qaytarib turish. Masalan shirkka boradigan narsalarni garchi islom ruxsat bersa-da uni vaqtincha to'xtatib turish. Masalan qabrlarni ziyorat qilishdan Rasululloh alayhis solom qaytarardilar. Chunki insonlar shirkka juda yaqin edilar. Hali qalblariga iymon yaxshi o'rnashmagan edi. Ammo iymonlari mustahkamlanganini ko'rgan Rasululloh alayhis solom ummatiga, o'sha vaqtdagi sahobalarga hammasiga endi men sizlarga ruxsat beraman. Masalan qabrni ziyorat qilishdan qaytarardim. Endi ruxsat beraman. Bemalol qabrlarni ziyorat qilingizlar. Zero qabr insonni o'limni eslatadi dedilar. Ya'ni sababini ham ko'rsatib o'tdilar. Xuddi shuningdek, bu yerda demak Rasululloh alayhis solom mana shunday dam solishdan qaytargan bo'lsalarda, keyinchalik iymon, taqvo, tavhid ilmi insonlarning qalbiga yaxshi o'rnashgandan so'ng bunday dam solishga ijozat berdilar. Yana bir narsa deydilar, ko'zmunchoq, talisman deyilgan shunday bir narsalar borki, bo'yinga taqiladi, qo'lga taqiladi va ba'zi insonlar o'ylashadiki, shu narsa bizni bir yomonliklardan asraydi deb o'ylashadi. Bu juda bir chuqur bir ya'ni bir adashuv. Bu bir jaholat dedi muallif Imom Suyuti rahmahulloh. Mana hozirda ham ba'zida ko'ramiz insonlarning qo'llarida ko'zmunchoq taqin, ya'ni bu yerda o'sha turli xil tumor deymiz, tumorga o'xshagan narsalar taqilgan bo'ladi. Endi bu ixtilofiy masala aslida, joiz nojoizligi haqida ulamolar turli fikrlar berishgan, lekin bu yerda Imom Suyuti shu narsani ta'kidlamoqdaki, mana shu narsa bizni yomonliklardan asraydi desa, bu demak shirk amal bo'ladi. Bu juda katta adashish bo'ladi. Buni meni agar shu tumor yoki mana shu ko'zmunchoq asraydi desa, agar u narsani shu e'tiqodini to'g'rilasa, oyatlarni misol uchun yozib tumor qilishni kichkina chaqaloqlarga joiz deyiladi islomda. Misol uchun Umar radhiyallohu anhu dan kelgan hadis demak so'zlarida bor. O'sha aqli raso bo'lgan, balog'atga yetgan, fikri joyida bo'lgan inson oyatlarni o'zini o'qib, o'ziga dam solishi mumkin. Lekin shu narsalarni tumor qilib meni balo qazolardan asraydi deyish, bu demak islomiy e'tiqodga biroz to'g'ri kelmaydi. Biz mana shu yerda tugatamiz, anchasini o'tib bo'lsa-ga ham keyingi darsimizda inshaalloh davom etamiz. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, muvaffaqiyatlar bo'lsa Allohning inoyatidan. Sog'omon bo'lingizlar, ko'rishguncha assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.